uy joy ijarasi uchun ham pul to'lanadi degan joyi bor o'sha qarorda. Biz ijarada turamiz, lekin bu biz surishtiradigan bo'lsak, bizning hududda uy egasi bilan shartnoma qilish qiyin ekan, chunki ko'p uylarning egasi o'zining nomida emas, shunga o'xshagan muammolar bor. Bunda qanday yo'l tutiladi? O'qituvchining savoli. Ikkinchi savollari aynan shunga shu savolning bevosita davomi o'sha qarorda aytilgan imtiyozlarga ega bo'lish uchun ishga kirgan vaqtini muddati ham inobatga olinadi. Misol uchun men sentyabrdan o'sha olis hududda ish boshladim degan savolni berganlar. Qachondan boshlab inobatga olinadi? Sentyabrdan ishga kirgan odam ham hisoblanadimi? Shu imtiyoz beriladimi? Marhamat. Endi ijara shartnomasini bo'lmasa qanaqa qilib to'laymiz degan savol qo'yganlar. Endi ijara shartnomasini qo'ymasa biz, ya'ni o'sha hududdagi byudjet tashkiloti, maktab bo'lsin, bog'cha bo'lsin yoki shifoxona bo'lsin, uni umuman ijarada yashayotganini ko'rib bo'lmaydi uni. Ya'ni hujjatsiz bu ishni amalga oshirib bo'lmaydi, chunki noqonuniy bo'lib qoladi. Ikkinchidan, qaror loyihasi, ya'ni qaror qachon, ya'ni men sentyabrdan ishlab kelyapman, qaror yanvarda qabul qilinyapti. Menga sentyabrdan beradimi degan savol, menimcha to'g'ri tushungan bo'lsam, endi o'zi normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunga ham agar murojaat qiladigan bo'lsak, normativ huquqiy hujjatlar orqaga ta'sir qilmaydi. Ya'ni o'sha qabul qilingan kundan keyin kuchga kiradi. Yoki o'sha normativ huquqiy hujjatda ko'rsatiladi. Masalan, 11 yanvarda chiqqan bo'lsa, 1 dekabrdan kuchga kiradi yoki 1 dekabrdan amal qiladi shu norma. Degan norma bo'lmasa, o'sha qabul qilingan kundan e'tiboran bu ustamalar yoki kompensatsiyalar amal qiladi. Ya'ni bu qarorda unaqa sentyabrdan yoki boshqa orqada 2020 yildagi oydan amal qiladi degan norma yo'q. Shuning uchun 11 yanvar o'sha qabul qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi. Demak, shu sentyabrdan buyon agar olis sudda ishlayotgan bo'lsa, qaror qabul qilingan kundan boshlab unga to'lanishi mumkin. Shunaqa. Agar o'sha boshqa hududdan kelib ishlayotganligi qaror talablariga mos tushsa to'lanadi.